Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana biz Toshkent xalqaro aeroportdamiz. Xudo xohlasa, yana ma'lum bir soniyalardan keyin bizni samolyotimiz uchadi. Lekin o'sha chiroyli shaharlik. Pastroqda fontan bor ekan, fontanning oldiga bormadik. Kirib o'tirsak bo'lar ekan, hozir kirib o'tiramiz ichkarida. Ko'pchiligi aytadi, aka deydi, bizda inomarkalar bormi deydi. Inomarkani turi bilan bor ekan mana yerda. Mana shunday sonata turibdi orqamda. Ona qora. Biz ketdik. Kirib boramiz hozir rostdan.